Al-Ushayra g'azoti. Buvat safaridan 2 oy o'tgandan so'ngra Quraysh qabilasi yana bir katta tijorat karvoni tayyorlab Shom shahriga jo'natmoqchi bo'ldilar. Bu safarda ko'p miqdorda savdo sarmoyasi yig'ilgan edi. Qabila boylaridan erkak xotin bo'lib ko'p kishilab bu tijoratga qatnashgan edilar. Bu ulug' karvonga Abu Sufyon rais saylangan edi. O'zi bilan yo'ldosh qilmoqqa qabiladan yana 20 necha kishini tanlab oldi. Lekin bu safarning qachon bo'lishini, qaysi kunda yo'lga chiqishlarini nihoyat yashirin tutdilar. Shundoq bo'lsa ham so'z tarqalib, bu xabar Rasulullohga yetdi. Muhojir sahobalardan 150 kishi bilan karvon yo'lini to'smoqchi bo'lib, Ushayra degan yerga keldilar. Lekin bular kelmasdan bir necha kun ilgariyoq bu yerdan karvon o'tib ketgan edi. Bu g'azotga atalib bog'langan oq tug'ni Hazrati Amir Hamza ko'targan edi. Bu safardan asl maqsadlari qo'lga kelmagan bo'lsa ham, bu yerlik arobiylardan Bani Mudlij qabilasi va yana ularning yoqdoshlari bilan ittifoqnoma tuzdilar. Buning bilan ularning yog'iyliklari do'stlikka aylandi. Shuning bilan Rasululloh Madinaga qaytib kelib, o'tib ketgan Quraysh karvonining qaytishini kuzatib turdilar. Bu orada 5-10 kun o'tmay turib, Fehr qabilasidan Kurs ibn Jobir degan kishi o'tloqda yotgan bir qancha Madina mollarini haydab qochdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrat Ali boshliq bir necha sahobalar bilan ularni quvlab Safaron degan soyga keldilar. Tog' ichiga tarqalib ketgan bosmachilarga yetisha olmasdan Madinaga qaytdilar. Bu safardan kelgunlaricha Ansorlardan Zayd ibn Horisa Rasululloh o'rinlariga xalifa bo'lib turdi. Bayroq Hazrat Ali qo'llarida edi. Yana shu yilning Rajab oyi oxirlarida Rasululloh sahobalardan 8 kishini saylab oldilar. Bularga Abdulloh ibn Jahsh degan kishini boshliq qilib yo'lga chiqdilar. Qo'liga bir xat yozib berib, 2 kun yo'l yurgandan so'ngra uni o'qib ko'rmakka buyurgan edilar. Shu muddat o'tgandan keyin o'qib ko'rsa, shu so'z yozilmish edi. Bu xatni o'qigan zamoning to'xtamay Nahla degan yerga yetib, shu orada poylab tur. Shom shahriga o'tgan Quraysh karvonini kuzat. Ularning qaytar chog'ini bilding ersa, bizga ildamlik bilan xabarini keltir. Rasulullohning bu maqsadini Madinada turishgan vaqtda bularga bildirmadilar. Aning uchun kim o'z ichlaridagi munofiqlardan. Birinchi munofiqlar, ikkinchisi yahudlarning Makka mushriklari va boshqa din dushmanlari bilan yashirincha aloqalari bor edi. Musulmonlarga zarar yetkazish ularning eng suygan vazifalari edi. Rasululloh tomonidan ko'rilgan choralar, qilinayotgan tadbirlarni birma-bir tashib ularga yetkazmoqda edilar. Ana shu josuslardan saqlanish uchun bu maqsadni Madinada so'zlamadilar. So'ngra Abdulloh ibn Jahsh xat buyrug'i bo'yicha shu belgilangan joyga qarab yurdi. Yo'ldoshlaridan Sa'd ibn Abu Vaqqos, Utba ibn G'azvon bu ikkovlari mingashib kelayotgan tuyalarni yo'qotishib qo'yib, shuni izlab ortda qolishdi. Qolganlari esa xatda aytilgan Nahla degan joyga kelib, bir panada pisib yotdilar. Shu oradan ko'p vaqt o'tmay, Shom tomonidan kelayotgan kichikroq bir karvon ko'rindi. Bunda karvon boshchilaridan Amr ibn Hazramiy, Usmon ibn Abdulloh, buning qarindoshi Navfal ibn Abdulloh, Hakam ibn Kayson, mana shu kishilar bor edi. Bu ish Toif shahri bilan Makka oralig'ida bo'lgan voqeadir. Sahobalar o'zaro kengash qildilar. Boshliqlari Abdulloh ibn Jahsh, agar bu karvon ahli shu kecha kunduz qutulib omon topsalar, tuni bilan yurib o'tirib haram tuprog'iga kirib ketishlari mumkindir. Uchoqda bizning hujumimizdan albatta qutulgan bo'lurlar. Agar shu kechada turib ularni bosib qo'lga tushirsak, haram oylarining hurmatini saqlamagan bo'lib butun arablar oldida tanaga qolurmiz, dedi. Endi buni bilmak kerakkim, jahiliyat zamonida, islom dini chiqmagan davrda arab xalqining o'z boshiga erklik birorta podshohlari yoki hukumatlari yo'q edi. Bir tarafdan, ya'ni Shom tarafdagilari Qaysar Rumga, ikkinchi tarafdan, ya'ni Iroq tarafdagilari Eron podshohlariga tobe edilar. Har ikki chegaradan yiroq yerlarda, tog'u cho'llarda yashovchi qabilalar hech kimga bo'ysunmas edilar.
Lekin tabiiy jangavorlik, zotiy urushchanlik, buning ustiga urug' aymoq tortishuvlari natijasida o'zaro uzluksiz urushlar davom etib, doimiy ravishda qon to'kilishlari bo'lib turmoqda edi. Shundoq bo'lsa ham, islom kirmasdan ilgari arablar ikki narsaning hurmatini qattiq saqlar edilar. Haram tuprog'i ustida zulm xiyonat qilmaslik, har yil ichida 4 oy urush talashdan yiroq bo'lib qon to'kmaslik va ul 4 oyning otlari shular. 1-chi Zulqa'da, 2-chi Zulhijja, 3-chi Muharram, 4-chi Rajab. Bu oylarni Ashhurul Hurum deb ataydilar. Hurmatlik oylar yoki qon to'kish harom degan oylar bo'lur. Qur'oni Karimda necha o'rinda keltirilmishdir. Haram tuprog'i yersa, Alloh izni bilan bu qutlug' uy yasalgandan buyon buning hurmati o'z tarafidan saqlanib keldi. Yolg'iz insonlar emas, hayvonlar tomonidan ham bu uyga adabsizlik ko'rsatuvchilarga samoviy jazolar berildi. Hadis, tarix kitoblari bu so'zlar bilan to'lgandir. Buning haqligi Fil surasidagi voqeadan ham ma'lum. U har bir musulmonga ochiq dalildir. Bu to'g'rida kerakli so'zlarni keng yo'sinda tarixiy bayonlari bilan o'z o'rni kelganda yana ham ochiqroq qilib aytamiz inshaalloh. Mana endi yuqorida Abdulloh ibn Jahshning karvonlar haramga kirsa bizdan qutulur. Agar shu kechalarga hujum qilsak, Rajab oyining hurmatini buzgan bo'lib, arablar oldida ta'naga qolurmiz degan so'zlarning sababi shu edi. Shundoq qilib sahobalar bu karvonga hujum qilish yoki qilmasga ikki yoqlama bo'lib turishib, oxiri hujum qildilar. Shu kuni Rajab oyining tugunchisi edi. Sahobalardan Vahb ibn Abdulloh dushmanlardan Amr ibn Hazramiyni qoraga olib o'q otdi. Jon yerga tekkan ekan, shu orada jon berdi. Usmon ibn Abdulloh, Hakam ibn Kayson bu ikki kishini asir oldilar. Buni ko'rib dushman to'pi buzildi. Boshqalari, Navfal ibn Abdulloh karvonni tashlab qochdi. Endi dushman tomonidan ortiqcha qarshilik ko'rilmagach, Abdulloh ibn Jahsh va uning yo'ldoshlari butun karvonga ega bo'ldilar. Qo'lga tushgan o'lja mollarni yuklashib, yuqorgi ikki asir birlikda salomat Madinaga keldilar. Islom dini chiqqandan beri musulmonlarning dushmanlardan dastlabki tushirgan o'lja mollari shu edi. Bu kishilar Madinaga kelganlardan keyin bular ustidan so'z tarqaldi. Butun arablar ichida Ashhurul Hurum atalgan 4 oy ichida urushib, qon to'kmaklik harom bo'lganligidan Rajab oyining oxirgi kuni bu voqea bo'lganligi ma'lum bo'lib, butun xalq tomonidan qattiq ta'naga qoldilar. Ayniqsa Madinalik yahudlar, ularning yashirin do'stlari munofiqlar bu ish ustida ko'p shovqin ko'tardilar. Alam o'tgan Quraysh mushriklari bo'lsa, butun arablarga jar chaqirib, faryod qilgani turdilar. Buning ustiga Rasululloh tarafidan "Men bularni urushga amr qilmagan edim" degan so'z eshitildi. Bu so'z chiqqandan keyin boshqa sahobalar tomonidan ham ular haqida qattiq-qattiq so'zlar aytilgani turdi. Bu kelgan o'lja mollardan Rasululloh o'zlariga biror narsa ayirmadilar. Yoki boshqalarga taqsim ham qilib bermadilar. Rasulullohning bundoq muomala qilganlarini ko'rishib, bu ishni qilgan, undan ajr savob kutishib turgan Abdulloh ibn Jahsh, uning yo'ldoshlari 8 sahobaning boshlariga g'am tog'i ag'darildi. Bu qilgan ishlariga qattiq o'kinib, ko'p pushaymon bo'ldilar. Hijolatdan bosh ko'tara olmay, mayusliklari nihoyatiga yetdi. Mana shu chaqda mehribon Allohning marhamati bilan oyat nozil bo'lib, ular xijolatdan chiqdilar. Yas'alunaka 'anish shahril harom qitalin fi Qul qitalun fihi kabir وَصَدٌّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ وَالْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَإِخْرَاجُ أَهْلِهِ مِنْهُ أَكْبَرُ عِندَ اللَّهِ وَالْفِتْنَةُ أَكْبَرُ مِنَ الْقَتْلِ Alloh taolo payg'ambarimizga aytadi.
Yuqoriga hurmatlik 4 oy ichida urushmoq, qon to'kmoq hukmini kishilar sendan so'raydilar. Sen ularga aytgil, bu oylarda urushmoq ulug' gunohdir. Ammo Alloh yo'lidan qaytarmoq, Allohga inkor qilmoq, Masjidul Haromga kirishdan mu'minlarni to'smoq, shu yerlik kishilarni o'z vatanlaridan bezdirib qochishga majbur qilmoq, mana shu ishlar Alloh oldida undan ham ulug'roq gunohdir. Haq dinga kirgan mu'minlarni turli fitnalar bilan dindan chiqarmoq kishi o'ldirgandan ham yomonroq gunohdir. Ya'ni sizlarning Rajab oyida urush qilib, ulardan bir kishi o'ldirganlaringni ulug' gunoh ko'rurlar. Haqiqatda esa o'zlarining yuqorida qilgan ishlari Xudo oldida eng ulug' gunoh hisoblanadi. Shunday bo'lgach, ularning sizlarga ta'na qilishga hech yo'llari yo'qdir. Degan mazmundagi oyat nozil bo'lgandan keyin ul 8 sahobaning boshlaridan hijolat ko'tarilib, ko'ngillardagi g'am qayg'ulari tarqaldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ham bulardan rozi bo'lib, keltirgan g'animat mollarni taqsim qilib berdilar. Shu bilan masala tamom hal bo'ldi. Yahudlar va munofiqlarning bundan kutgan maqsadlari yuzaga chiqmadi. Quraysh mushriklari ham asir tushgan 2 kishi uchun fidya mol yuborib, qaytarishni talab qildilar. Bu 8 kishidan ikkovlari Sa'd ibn Abu Vaqqos, Utba ibn G'azvon yo'qotgan tuyalarni izlashib yo'lda ajrashganlaricha hali kelmagan edilar. Shuning uchun payg'ambarimiz bizning kishilarimiz salomat kelmagunlaricha bu asirlarimizni bo'shata olmaymiz dedilar. Shu orada ul 2 sahoba ham Madinaga salomat yetishib keldi. So'ngra asirlar uchun fidya mollarini qabul qilib, ularni ham bo'shatdilar. Bu ikki asirning birisi Hakam ibn Kayson o'z ixtiyoricha musulmon bo'lib Madinada qoldi. Ikkinchisi Usmon ibn Abdulloh kofirligicha Makkaga ketdi.